ko'plar nazarda isroil falastinliklardan o'ch olyapti ammo u maqsadi hamasni yo'q qilish ekanini aytadi g'azodagi urush isroil va aqsh har doimgidan ham yaqin ekanliklarini namoyish qildi urush boshlanganidan beri amerikalik siyosatchilar isroilga mustahkam va og'ishmaydigan dastaklarni izhor qilishdi ham diplomatik ham moliyaviy uh, va ham harbiy jihatdan men bir narsani bilishingizni istayman siz yolg'iz emassiz siz o'z xalqingizni mudofa qilishda davom etarkansiz biz isroilni qo'llab quvvatlashda davom etamiz xo'sh nega amerika tashqi siyosati isroilni bunchalar qo'llab quvvatlaydi qisqa javob bu juda murakkab masala uzunrog'i amerikaning ko'p yillik yaqin sharq strategiyasi aqshdagi ommaviy fikr va saylov siyosati diniy omil va vashingtondagi Isroil paras lobbining qorishmasida keling avvaliga aloqalar tarixiga bir nazar tashlaylik aqsh isroilga 1946 va 2023 yillar o'rtasida 260 milliard dollarlik yordam bergan boshqa hech qaysi davlat undan buncha yordam olmagan ammo yordami bu bilan cheklanmaydi u bmt xavfsizlik kengashining doimiy a'zosi sifatida falastin yerlarini bosib olgan isroilga qarshi sanksiyalarni veto qilib keladi aqsh rasman ikki davlatchilik yechimi ham isroil va ham falastin davlati bo'lishini qo'llab quvvatlasada amalda isroilga bu yechimni qabul qilish bobida kuzatuvchilarga ko'ra kam bosim o'tkazgan aqsh ikkinchi jahon urushidan keyin yahudiylar davlati barpo etilishini qo'llab quvvatladi ammo davlatning ilk yillarida aloqalar unchalik yaqin emasdi masalan ming to'qqiz yuz ellik oltinchi yilda isroil fransuz va britanlar bilan misrga bostirib kirganida aqsh bunga qarshi chiqdi va bosqinchilardan chiqib ketishni talab qildi u yillar davomida isroilning yashirin yadroviy dasturiga ham qarshi bo'lib kelgan ming to'qqiz yuz oltmish yettinchi yilgi arab isroil urushidan keyin esa bu munosabatlar rivojlana boshladi o'sha urushda isroil katta tashqi yordamsiz arab davlatlaridan tuzilgan koalitsiyani olti kun ichida tormor qildi o'zi ko'p talafot ko'rmadi hamda g'azo va g'arbiy sohil kabi katta yangi hududlarni bosib oldi aqsh o'sha davrda yaqin sharqdagi sovet ittifoqi ta'siridan xavotirda bo'lgan chunki ko'p arab davlatlar Sovet sovetparast edi urushni tez tugata olgan isroil aqshga bu neftga boy va muhim suv yo'llariga ega hududdagi jozibali sherik bo'lib ko'rindi u vaqtda Vietnamdagi urushdan boshi chiqmayotgan aqshning o'zida yaqin sharqqa aralashishga kuch yo'q edi aqsh isroilliklarga amerika banklaridan bozor narxlaridan past narxda qarz olishga ruxsat berdi saksoninchi va 90 yillarda aqsh va isroil qurol tadqiqotlari va qurol ishlab chiqarishda hamkorlik qila boshladi 1999 yilda sobiq prezident bill Clinton isroil hukumatidan an'anador Netanyahu ni siqib chiqargan bosh vazir ehud barakning arab qo'shnilar bilan tinchlik sari ishlash va'dalarini qo'llab uchta o'n yillik memorandumning birinchisiga imzo chekdi unga ko'ra isroilga millionlab dollar yordam berilishi belgilandi avvaliga sovuq urushdagi muvozanat kuchi deb ko'rilgan <laughs> isroil sovuq urush tugagach ham amerikaga yaqin bo'lib qoldi va aqshga ikki ming birinchi yilgi o'n birinchi sentyabr hujumlaridan keyin yanada yaqinlashdi amerikaliklar 11 birinchi sentyabr hujumlarining ba'zi ishtirokchilari o'zlari yaqin sharqdagi yana bir ittifoqchisi deb bilgan saudiya arabistonidan chiqqanlarni aniqlagach ularda saudiylarga shubha paydo bo'ldi va qadriyatlarimiz o'xshashroq deya isroilga ko'proq tayana boshlashdi oxirgi yillarda esa isroil amerikaliklarning o'zlari aytmoqchi birlashgan farovon va xavfsiz yaqin sharqni yaratish siyosatidagi muhim vosita bo'lib kelyapti chunki aqshning rossiya va xitoy kabi kattaroq bosh og'riqlari bor sobiq prezident donald tramp ma'muriyati isroil va qator musulmon qo'shnilari xususan birlashgan arab amirliklari bahrayn va marokash o'rtasidagi aloqalarni yaxshilashga yo'l ochdi ba'zi qarashlarga ko'ra hamas hujumi baydenning isroil va saudiya arabistoni o'rtasidagi muzokaralarni izdan chiqarishni maqsad qilgan chunki hamas ular umumiy dushman eronga qarshi birlashishini istamaydi hududda katta ta'sir va ziddiyatli yadroviy dasturga ega bo'lgan islomiy davlat eron tarixan hamasning ittifoqchisidir isroilga sheriklik amerikalik siyosatchilar uchun o'ta muhim bu masala aqshda respublikachi va demokratlarni birlashtira oladigan kam sonli masalalardan biri ammo ikkovida ham turli sabablar bor amerikadagi diniy guruhlar xususan amerikalik yahudiylar va evangelist nasroniylar siyosiy jihatdan aqshdagi eng faol guruhlardir yahudiylar asosan demokratlarga evangelistlar respublikachilarga ovoz berishadi va ikkovi ham isroilni qo'llab quvvatlaydi shunday ekan juda kamdan kam siyosatchi bu saylovchilarga qarshi chiqishga botinadi amerikalik siyosatshunos stiven zunsga ko'ra demokratlarning keksa avlodlari orasida isroilga nisbatan o'ziga xos sentimental bog'liqlik mavjud bo'lib unda isroilliklar ko'p asrlik surgundan keyin o'z davlatiga asos solgan taqibga uchragan odamlar sifatida ko'rinadi lekin isroilning bu obrazi yosh demokratlar avlodi orasida biroz dastakni yo'qotgan chunki ular isroilning konservativ va diniy siyosati hamda falastin yerlariga tobora kengayib borayotganidan hafsalalari pir bo'lgan respublikachilarga kelsak isroilga aqsh aholisining salkam 3 uchdan birini tashkil etuvchi nasroniy evangelistlar qatlami dastagi katta Evangelistlar injilga qat'iy rioyani targ'ib etuvchi an'anador nasroniylardir yevangelistlar aqidasida yahudiylarning hududga qaytishi bilan yetti yillik qiyomat urushi boshlanishi va so'ng iso masih quddusga qaytib taxtga o'tirishi aytiladi American... biz aqsh elchixonasini yahudiylarning abadiy poytaxti quddusga ko'chiramiz <laughs> gardianga ko'ra o'n millionlik a'zoga ega ekanini aytuvchi e isroil uchun birlashgan nasroniylar guruhi tramp isroildagi aqsh elchixonasini tel avivdan quddusga ko'chirishi uchun muvaffaqiyatli lobbilik qilgan lobbiga kelsak amerika isroil aloqalarini amerika isroil jamoatchilik ishlari qo'mitasi ya'ni apaksiz ko'rib bo'lmaydi u aqshda isroil manfaatlarini targ'ib qiluvchi eng qudratli lobbi guruhidir saylov kompaniyalari moliyasini kuzatuvchi guruhlarga ko'ra bu tashkilot isroilni qo'llab quvvatlovchi siyosiy qarorlar olinishi yo'lida qonun chiqaruvchilar va aqsh hukumatini lobbi qilishda yiliga millionlab dollar sarflaydi ikki ming yigirma ikkinchi yilgi saylovda biz uch yuz oltmish besh isroilparast demokrat va respublikachi nomzodlarni o'n yetti million dollardan oshiq bevosita yordam bilan qo'lladik deydi tashkilotning o'zi saytida u aniq isroil isroilparast kontekstda siyosiy hissa qo'shadigan nomzodlarga kongressmenlar klubi a'zoligini taklif qiladi ammo u vashingtonda abortdan tortib qurol nazorati kasaba uyushmalar mudofaa va energiya sohalarida amal qiladigan son sanoqsiz maxsus manfaat guruhlaridan biri apakning amerika siyosatidagi roli oxirgi yillarda qizg'in bahslarning mavzusi bo'lib kelgan ikki ming oltinchi yilda garvard akademigi steven bolt va chikago universiteti siyosatshunosi jon mirshaymer apak kabi guruhlar aqsh siyosatini amerika milliy manfaatlariga zid ravishda isroil tomon burdi deya maqola chop etishdi va bu katta mojaroga sabab bo'ldi tanqidchilarga ko'ra isroilparast lobbi har qanday manfaat guruhidek hukumatga murojaat qilishga haqli bo'lishi kerak va yahudiy lobbilarni yaxshi moliyalangan va qudratli deya tasvirlash antisemitik fitna nazariyalari yanada urchishiga sabab bo'ladi amerikaliklar orasida isroilga xayrixohlik tarixan yuqori bo'lib kelgan va bunda lobbining ham roli katta ammo oxirgi yillarda simpatiya susaymoqda bu yil martda o'tkazilgan Gallup so'roviga qaralsa demokratlar orasida ilk marta falastinliklarga biroz og'ishni ko'rish mumkin o'tgan hafta o'tkazilgan so'rovda esa amerikaliklarning 63% uch baydenning isroil va hamas o'rtasidagi mojaroga yondashuvidan norozi ekanliklarini aytishdi ayni damda qirq foiz amerikaliklar isroilning g'azoga harbiy javobi haddan tashqari kuchli bo'lganiga ishonishar ekan o'ttiz olti foiz so'ralganlar esa amerika isroilga hamasga qarshi jangda yordam berishi o'ta muhim deya javob berishgan stanford universitetining yaqin sharq tarixi bo'yicha professori jol beyninning vokga aytishicha aqsh isroil falastitliklarni qirishini kırışına... va g'arbiy sohilni o'ziga qo'shib olishda davom etishini istamaydi lekin deydi u sheriklar har doim ham sizning istagingizga qarab ish tutmaydi